Joy'uni rastlı Jugolian açıqlab o'ltirganmi? Undaq emas. Yurak berib saqlayotgandan keyin filmning davomini ko'ring. Uchpalchalam ko'rgan hamma do'stlar bilamiz. Joy Dongwonninki dadu do'sti, ya'ni cho'ng mushaviri ham sanog'ini. Endi bu Joy rastla Jugolian tarafidan achchiqni ichiga yutib o'lib qolganmi? Undaq emas. Joy'ninki ahvoldan qaraganda u nayt keng qursaq va bilimdor mushavir odam. Endi nemish bunda deymiz? Agar u haqiqatan ishtar odam bo'lgan bo'lsa, hargiz Sunsi bilan birlashib Sharqovni qurib chiqolmagan bo'ladi. Sunsi o'lib ketgandan keyin Sunchuanni o'zining pasiboni deb tunimagan bo'ladi. Hargizmi Liu Bei bilan Zhugolian bilan hamkorlasholmagan bo'ladi. Demak, mushu taraflardan biz uningki kang qursaq ekanligini tunib olsak bo'ldi. Ammo uning birdan-bir kamchilik nima degan vaqtda kasbga o'zini butunlay otib yetdi. Hamma ishni qayrib etib, kasb bilan bo'lib ketgan odam. Shunga kecha kunduz Sharqovninki taraqqiyot uchun o'zininki barliq zikni va quvvatini sarf qilganligi uchun u asta-asta kasal bo'ldi. Kasal bo'lib, oxiri kasal karvotida olamdan o'tdi. Demak, bir odamninki eng cho'ng boyligi nima degan vaqtda sog'lomlik. Shunga siz har qancha iqtidorlik bo'ling, har qancha pulingiz bo'lib ketsin yoki cho'ng bir orzularni ko'nglingizga tutgan bo'ling, sizningki badningiz sog'lom bo'lmasa, yanla ularga yetolmaysiz, ularning huzurini sürolmaysiz. Shunga eng oldi bilan sog'lomlikni oldin o'rin qo'yib turib, qolgan ishlarni biz o'ylashga vaqtimizda, demak, biz yetmoqchi bo'lgan nishonlarimizga asta-asta yetalaymiz degan gap. Agar sizin bu gaplarim qo'shilsangiz, astidagi inkas rayoniga ikki raqamini yo'llab qo'ying. Texmi ko'p jahondorchilikqa oid mazmunlar qiziqsangiz, ayrim kanalga uchur qiling.